Zeekr 001 avtomobilini Z Sport pozitsiyasi. Mashinamiz 2024 yil ishlab chiqarilgan. Do рестайлинг varianti. Краска lari абсолютно top-toza, qirilgan, ezilgan joylarni ko'rmadik. 0 dan 100 gacha 3,8 sekundda chiqadi. 100 kilovatli батарейка. O'zini фирменный диски balonlarda, Pirelli balonlarda, 22 размер, опорный перфорация ligi. Xo'p, солнцезащита lar qo'yishgan, 720 mi, 500 360 mi, shunaqa gradusli kamera. Xo'p, безрамочный oyna. Salon laminatsiyalar qilib qo'yishgan. Yamaha akustikalarda head-up display, bosib o'tgan masofasi 9580 km. Русский текст, hamma programmalarni qilib qo'yishgan, sim kartalargacha o'rnatib qo'yishgan. Panorama, Alcantara salon, обдув, обогрев massajlarigacha bor. Eshiklari o'zi yopiladi. Доводчик larigacha bor, пневмо подвеска larigacha bor. Mashinamiz 2024 yil ishlab chiqarilgan, 9580 km yurgan. Kuzov qismi полный бронепленка qilingan. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 39 900, bosib yuboringlar.